بسم الله الرحمن الرحيم. Ixlos bilan amal qilgan banda, riyokor banda ikkalasi teng bo'lmaydi. Bir quruvchi bitta katta qurilish kompaniyasida uzoq yillar ishladi. Uzoq yillar ishladi, qaridi, charchab qoldi. Endi pensiyaga chiqaman deb ana shu kompaniyaning raisiga borib turib murojaat qildi. Men ishdan bo'shamoqchiman, qaradim, endi menga javob beringlar. Haligi kompaniyaning raisi aytdi, "Bo'pti, javob beramiz, faqat bitta shartimiz bor. Mana shu bizni kompaniyadan chiqib ketishingizdan avval oxirgi bitta zakazni bajarib bering. Mana proyekt, mana material, mana uyni qurib bering, keyin siz bo'shaysiz" dedi. Haligi odam tezroq ishdan bo'shashligi uchun material o'shuncha, proyekt bor. Nari beri qilib eplab uyni qilib qo'ydi. Fundamentni qing'ir qiyshiq qilib, sementini aralashtirib, aralashtirmay chola qilib fundamentni qo'ydi. Devorni qing'ir qiyshiq qilib urdi. Отделкani qo'ldan o'tkicha, egasidan yetkicha degan qabilda qildi. Nari beri uyni epladida tezroq topshirsa-yu, bo'shasa. Bir yilda bitadigan ishni 3 oyda bitkazdi, olib kelib kalitni qo'liga topshirdi. Xo'jayin. Xo'jayin oldi, rahmat dedi. Mana shuncha yil xizmat qildingiz, mana oxirgi zakazni ham bajardingiz. Mana endi bizning kompaniyamizda ishlaganligingiz uchun sizga mukofot tariqasida mana shu yuzni o'zingizga sovg'a deb turib kalitni berdi qo'liga. Ya'ni sizni izzat ikrom qilmoqchi edik. Mana shu oxirgi qurgan uyingizni sizga mukofot qilib bermoqchi edik. Mana kalit sizga dedi-da, uyni o'ziga berdi. Nimaga chiroyli qilib qilmovdim? Nimaga puxta qilib qilmovdim? Material o'shuncha edi-yu, vaqt o'shuncha edi-yu. Nimaga o'zim uchun qilgan ishni mana shunday chola qildim dedi, pushaymonlar edi. Birodarlar, o'qiyotgan namozimiz o'zimiz uchun. Tutayotgan ro'zamiz o'zimiz uchun. Xatmida turganimiz o'zimiz uchun, xayr ehson qilayotganimiz o'zimiz uchun, zakotimiz, hajimiz o'zimiz uchun. Ixlos bilan qilaylik. Ertaga qiyomatga borganda ana shu amallarimiz qo'limizga tutkizib qo'yiladi. Mana o'zingni qilgan amaling deb.